Salom dahshat armiyasi UFC London turnirida Usman va Leon Edwards jangi bo'ladi va zaxira jangchi bo'lib Jorge Masvidal chiqishi mumkin. Bu haqda ishonchli manbalar xabar bermoqda. Ammo aniq ma'lumot bo'lganda sizga batafsil xabar beraman. Bitta dahshat like bosing. Men bugun yangiliklarni boshladim. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 000 so'm beriladi. UFC analitiki va insider Ariel Helwani Paddy Pimblett va Jared Gordon jangga fikr bildirdi, ya'ni hakamlarga. Mani fikrimcha bu UFC tarixidagi eng yomon qarorlardan biri. O'ylaymanki, bu eng yomon ssenariy edi, ya'ni 29-28 Jared Gordon edi. Siz 30-27 borasida ko'p fikr etishingiz mumkin. Bu hakamlar qanday qaror qabul qiladilar bilmayman. Hech biri Paddy Pimblett foydasiga bunday qaror chiqara olmas edi. Ammo hamma uchtasi 29-28 Paddy foydasiga hal qildilar. Unga birinchi raundni qanday berdingiz? Siz unga qanday qilib Round Birdingas deb aytib o'tdi Ariel Helwani. Bu jangni tahlil qilgan sudyalardan biri mashhur referi Jon McCarthy'ning o'g'li Jon McCarthy ham edi. Jon bunga fikr bildirdi. Men o'g'lim hakamlardan biri edi. U mendan so'raganda u xato qilganini aytdim. Jared Gordon 29-28 hisobga g'olib bo'lganini aytdim. Albatta bunday narsalar bo'ladi. Ya'ni sen hakam bo'lsang va kletka yonida o'tirsang, omma senga katta ta'sir o'tkazadi va sen har bir zarba reaksiyasini ko'rasan. Sen zarbani o'zini ko'rmaysan, chunki boshqa burchakda o'tirasan, ammo omma o'zini eshitasan va juda ham bu katta ta'sir o'tkazadi. Ommani ta'sir juda ham katta deb aytib o'tdi Jon McCarthy. Conor McGregor bo'lsa Paddy Pimblettni tabrikladi. Man tabriklarim bo'lsin Paddy. Hamma nima desa ham zo'r jang, faqat oldinga deb aytib o'tdi Conor McGregor. Albatta do'stlar, Ariel Helwani gapini eshitdi, Jon McCarthy'ning gapini eshitdi va Conor McGregorni ham gapini eshitdi. Bu jang haqida o'zingizni oxirgi fikringizni pastga yozib qoldiring. Hammasini o'qish men uchun juda ham qiziqarli bo'ladi. Endi bo'lsa asosiy va jiddiy xabar do'stlar, Alex Volkanovski murabbiy Yujin Berman Alex va Islam jangiga kutilmagan fikr bildirdi. Ya'ni Islam Akhachev o'zini qanday tutayotgani. Men tushunaman, odamlar aytadilar, bu janglar bu narsani sotish kerak deb. Albatta bunday narsa qilish kerak, ammo mani fikrimcha Islam Conor McGregor darajasiga tushdi. Ya'ni Volkni pakana demoqda. Ya'ni bu pakana qayerda deb baqirdi va shunga o'xshagan gaplarni qildi, ya'ni Oliveira bilan jangidan keyin. Molda ham aytganman, Habib jamoasi bu 200-lamachi odamlar. Men sahna ortidagi juda ham ko'p narsalarni bilaman. Boshqa safar bu haqda mayli gaplasharmiz, ammo ular ommada bo'lsalar to'g'ri bolaga aylanib qoladilar. Kimdirni dini haqida yomon gapirmoqchi emasman. Mani fikrimcha ular mana biz musulmonmiz, to'g'ri yashaymiz dedilar. Siz hammangiz bo'lsin noto'g'ri. Mani fikrimcha hammamiz odamiz va har bir millatda yaxshi va yomon odamlar bor va mani fikrimcha Habib Nurmagomedov oxirgacha ham kamtar bo'lish kerak. Ularning muxlislari bunga qanday reaksiya bildiradilar? Ya'ni boshlanishda ular kamtarlik haqida gapiradilar, undan keyin bo'lsa boshqa raqibni pakana demoqdilar. Bu g'alati. Mani jangchilarim qolganlarini ko'rinishi bo'yicha tanqid qilsalar negativ gapiraman. Mani Israel Adesanya'da bu borada jiddiy gap bo'lgan. Ammo yana aytaman, bu reklama va trash talk uchun emas. Ammo o'zim fikrimni aytishim kerak deb o'ylayman deb aytib o'tdi Yujin Berman. Do'stlar, bu narsaga ikki tomonlama qarasak bo'ladi. Ha, bir tomondan bu trash talk va jang reklama qilish va bu o'yinda bu shunday ishlaydi. Kecha ham bu haqda gaplashgandik va Islam Makhachev Habib Nurmagomedov taktikasini o'rganmoqda. Bu narsa bu sportga yordam beradi. Ammo boshqa tomondan haqiqatdan ham ular kamtar va pakana deyayotgani bu unga bog'liq bo'lmagan narsa-ku. Ya'ni odam qanday tug'ilishni bilmaydi. Bo'yi balon bo'lishnimi yoki bo'yi past bo'lishnimi, bu hammasi Allohga bog'liq. Lekin bu narsani Islam Makhachev tanqid qilmoqda va uni ochiqchasiga pakana demoqda. Bizning ko'rinishimiz bizga bog'liq emas. Shu sababdan bu narsani tanqid qilish yoki bu narsa ustidan haqorat qilish menimcha bu juda ham g'alati. Ammo bu o'yindagi trash talk darajasi bo'yicha hisoblasak, bu o'rtacha trash talk, chunki biz Conor McGregor va Colby Covington trash talklarini bilamiz. Do'stlar, shaxsan mening fikrim, bizga bog'liq bo'lmagan narsani haqorat qilish bu juda ham yomon. Albatta bizga bog'liq bo'lgan, ya'ni o'zimizda qandaydir xatolarimiz va shuning haqida trash talk bo'lsa, albatta bu narsa o'rinli va ba'zilarida kulgili. Do'stlar, bunga o'zingizni fikringizni bildiring. Video tarqalish uchun bitta dahshat like bosing. Bugun o'zida ikkinchi video. Hammangizga rahmat do'stlar.